Merhabalar, assalamu alaikum ustoz. Assalamu alaikum. Sizni ushbu loyihamizda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Qimmatli vaqtingizni ayamasdan tashrif buyurganingiz uchun tashakkur. Ustoz, eshitishimizga qaraganda siz Jizzax viloyatining Sharof Rashidov tumani hozirgi Saroylik mahallasida o'qituvchi Abdumalik Zokirov oilasida tavallud topgan ekansiz. Bilishimizcha, demak, pedagogika sohasi sizga umuman begona emas. Va hozirgi savolim shundan iboratki, pedagogika sohasiga kirib kelishingizga otangizning kasbi sabablimi yoki o'zingiz ota kasbini ideal sifatida bilib kirdingizmi yoki kimningdir qistovi orqali? Maktabda o'qiganimizda bizga o'qituvchilarimiz misol bo'lishgan, birinchi navbatda namuna bo'lishgan. Ota-onamiz namuna bo'lishgan. O'sha yuqorida ta'kidlaganlaringizdek oilaviy muhit. O'sha otamiz o'z vaqtida O'zbekiston davlat universiteti bo'lgan, SAMGU deymiz hozir, u paytda O'zgu deb atalgan. Shuni o'zbek tili va adabiyoti fakultetini tugatib, ko'p yillik o'qituvchilik sohasida ishlaganlar, pedagog ustoz bo'lganlar. Undan tashqari xalq xo'jaligi sohasida faoliyat yuritdilar. Yuritdilar oxirgi paytda. Onamiz ham o'sha ziyoli oilaning farzandi bo'lishgan. Kishi o'sha bog'chada tarbiyachi bo'lib ishlaganlar. Menimcha shu narsalar menga turtki bo'lgan bo'lishi mumkin o'qituvchilik tanlashimga. Undan tashqari misol keltiradigan bo'lsak, Yo'ldosh Oximboyev nomli 6-chi o'rta maktabni men tugatganman. 1977-yil 67-yilda shu maktabda o'quvchisi bo'lganman. Bizda kutubxonamiz juda ham boy edi o'sha paytda. O'sha urug'liga sikliga kiradigan dostonlar deysizmi? Navoiyning hamsasi deysizmi? O'sha paytdagi Hamid Olimjon asarlar to'plami, G'afur G'ulom asarlar to'plami, Oybek akademik Oybek hazratlarining o'sha kitoblari to'plamlari. Qo'yingki, Xudoyberdi To'xtaboyevgacha o'sha davrda hamma shoir yozuvchilarni kitoblari shu kutubxonamizda bor edi. Endi menga birinchi kitobga mehr tug'dirgan inson qizig'i shundanki, ammamiz bo'lardi, Nazira va Hidoyat opadir degan kishini. Shu opamiz biblioteka o'sha kutubxonada ishlardi. Biz o'quvchi bo'lishimizga qaramasdan kutubxonaga kirsak, ular hurmat bilan o'rnidan turib bizni kutib olardi. Sizlab gapirardi, qo'limizga xohlagan kitobni ko'rsatardi, berardi. Shunda kirib, qo'limiz bilan kitoblarni ushlab olib, ko'rib, tanishib, keyin kitoblarni tanlardik, ular yozardi, lekin o'sha vaqtni qattiq qo'yardi. Bir haftada yoki 3 kunda kitobni o'qib, olib berishing kerak, topshirishing kerak. Xo'sh, keyin mana bu yangi kitobni olasan deb bizni o'sha qiziqtirgan. O'sha paytdagi o'zbek xalq ertaklari. Mana shu kitoblar asosida biz tarbiyalanganmiz, kitoblar asosida shaxsan men o'zim shakllanganmanda. Keyin endi insonda romantika bo'lmasa hech narsa erishmaydi. Romantika unga qo'shimcha insonda jasorat bo'lish kerak. Har bitta qadamni qo'yish uchun insonda bir shuur, ong, jasorat bo'lish kerak, undan tashqari maqsad aniq bo'lish kerak. Misol uchun shu 10 sinfda o'qib yurganimizda men o'sha otam rahmatli bilan tortishganman. U kishi meni tibbiyot xodim bo'lishimni istardi ko'proq. Shu Toshkent tibbiyot institutiga borasan, meni o'rtog'im akademik O'ktam Oripov ham sinfdosh bo'lgan, ham universitetga birga borganmiz. Shuni qoshiga borasan, shogird tushasan, o'qiysan degan gaplar o'tgan. Qishi bilan otam bilan tortishib chiqqanman. Yo'q, men dada, men o'qituvchi bo'laman. Shu rus tili sohasiga. Endi meni bola tasavvurimda men o'zbek tilini yoki adabiyotini to'liq o'qib qo'ydimda, endi boshqa tilni ham o'rganishga ishtiyoq tug'ilgan. Endi bunga ishtiyoq tug'ilishiga sabab bizda 6 ta rus tili o'qituvchisi bor edi. Ularning aksariyati hammasi rus millatiga mansub edi. Hozir ham hayot mana Olga Yakulovna Kanavalova bizni o'sha o'qitgan. Biz
5-nji sinifda o'qituvchilar bilan rus tilida bemalol muloqot qila olardik. Endi shu narsalar yetaklaganda undan tashqari menda bitta orzu bo'lgan, endi o'sha paytda bola tasavvur Moskvaga o'qiyman. Shu orzu umidlar meni Jizzax pedagogika institutiga yetaklab, keldi. E'longa qarasam, e'longda Belgorod pedagogika institutiga abituriyent qabul qilyapti ekan Jizzax pedagogika instituti orqali. Paytda o'sha markaziy oliy ta'lim muassasalari deb yuritilardi, Center Wuz degan tushuncha bor edi. Ammo qarasam, orzuimga shu orqali yetishim mumkin. Lekin shu o'zim ixtiyorim bilan shu rus tili va adabiyoti yo'nalishi shu Center Wuzga topshirdim hujjat. Shu imtihonlar muvaffaqiyatli o'tib, shu bilan shu Rossiyaga o'qishga ketdim. Bilasizmi, o'zbek xalq maqomi bor, har joyni qilmoqchi, har joyda bor top shu tarozi. Albatta, albatta. Bizni nima boshqargan u yerda? Oriyat degan tushuncha bor. Oriyat degan tushuncha men to'g'risini aytaman, oilada erkaroq o'sganman. Otam, onam meni juda yaxshi ko'rishardi. Men ularni yaxshi ko'rardim. Oriyat degan tushuncha nimada namoyon bo'ladi? Qo'shnilar nima deydi? Mahalla kuy nima deydi? Odamlar nima deydi? Falonchining o'g'li boribdi, o'qishga qaytib ketdi degan tushuncha bo'ladi-da endi. Ana shu bizni oriyat mahalla, bizni mahallani fikri, o'sha jamoatchilikning fikri, biz to'g'rimizdagi fikri bizni o'sha nima deydi? Mukammallikka yetaklagan qaysidir ma'noda. Shunda hali kechagida eslayman, qishda keldim. Zachotka deyiladi, hozir zachotka yuritilmaydi. O'shanda shu o'qituvchi bilan tortishib qoldimda. O'sha Pushkinning Sibir degan she'rini, u falsafiymi yoki siyosiy she'rmi degan ma'noda. Keyin shu menga to'r baho qo'ydi. Qolgan fanlarni beshga topshirib, qishda kelsam, otamlar ancha ozib bo'lgan, sochlarida oqlar ko'paygan. Ko'rishdim, so'rashdim, men kulsam, u kishi yig'layapti. Sog'inchda endi 6 oydan keyin. Keyin aytdim, dada nimaga yig'layapsiz desam, seni sog'indim, ham qo'rqdim. Har kuni kutardim, bu erkatoy o'sgan bu, ana-ana kelib qoladi, mana-mana kelib qoladi deb. Xat yozishib turganmiz endi. Keyin u kishi endi o'qituvchi bo'lganligi uchun so'radi, qani zachotka? Dada, mana zachotka. Desam, keyin yelkamga urdilar, bolam, bunda senga ishondim. Endi surishtirmayman ham, sen bilan xat ham yozishmayman, sen o'zing mustaqil hayotingni kechiraverdim, shunda oqibati ham bergan. O'qishni yorug' yuz bilan bitirib O'zbekistonga qaytdingiz va aynan Jizzax davlat pedagogika institutida ishlash qanday, sizni kimdir tavsiya berdimi yoki sizga yoki o'zingiz xohishingiz bilan keldingiz? Maqsad to'g'risida gapirdik. Mana Jizzax davlat pedagogika institutiga bitta maqsad yetaklab kelgan ilm bilan shug'ullanish. O'sha paytda endi Jizzaxda to'ng'ich oliy o'quv yurti. Mana shu yerga men ishga joylashsam, ishlasam menga yo'l ochilib, qandaydir ilm bilan, ilmiy tadqiqot bilan shug'ullanaman degan niyat birinchi ustuvor bo'lganman. Shuning uchun Jizzax pedagogika institutiga ishga kelgan. Niyat shunday bo'lgan. Misol uchun o'sha ishlayotgan jarayoningizda albatta qiyinchiliklar har doim bo'ladi. Ya'ni o'sha mana shu institutda ishlab yurgan paytingizda qanday qiyinchiliklarga duch kelgansiz? Nimalar yetishmovchiliklar bo'lgan? Endi qiyinchiliklarni aytadigan bo'lsak, endi tarixda ha deb ayblavorish ham yaxshi emas bu. Albatta, o'sha davrga talabiga javob beradigan moddiy texnik baza bo'lgan asosan. Lekin endi shuni nimasida yetishmovchiliklar ham bo'lgan. Mana ko'p ta'kidlashadi o'sha SPTU deyiladi. O'sha SPTUni o'rnida ish boshlaganimizda endi o'sha kasb hunar ta'lim maktabi hozirgi tushunchada o'shani o'rnida ish boshlangan haqiqatda o'sha yerlarda biz dars berganmiz. Bundaqangi koshona yo'q edi. Bundaqangi koshona yo'q edi. Lekin o'shanda ham bibliotekamiz har qanday inqadar kitoblar bor edi. Samarqanddan, Toshkentdan, boshqa oliy o'quv yurtlaridan yig'ishtirilib kelingan kitoblar bor edi. Lekin kompyuter degan tushuncha paytda yo'q edi. O'sha mashinkadirdi, mashinkada o'zim yaxshi pishatlardim, mashinkada ishlaganmiz. Nima qilganmiz?
Derste indi uçuş jarayonidayam napangi kompyuter degen narsa yo'q edi. Texnologiyalar bo'lmagan. Eng undan ham qizig'i mutaxassis yetishmasdi. Men birinchi ma'ruzamni o'sha shu 5 yanvar kuni o'tganman birinchi ma'ruzamni. Endi eng qizig'i auditoriyada hech ismdan chiqmaydi 176 ta sirtqi bo'lim talabasi o'tirgan. O'sha pedagogika fakultetda pedagogika boshlang'ich ta'lim yo'nalishida rus tilidan dars berganman. U paytda rus tili metodikasi ham o'tilardi. Hozirgi zamon rus tili, savremenniy ruskiy yozuv o'tilardi. Shu savremenniy ruskiy yozuvdan birinchi ma'ruzamni o'sha 23 yoshimda o'sha 176 ta odamga o'tganman. Endi bu maqtanadigan narsa emas aslida. Sababi bu massaviy obuchenie deydi-da. Mana 90 minutda biz 176 ta talabani o'qitib chiqarib olamiz. Hozirgiga oladigan bo'lsak, hozirgi endi bizda auditoriyada 70 ta, nari borsa 60 ta talaba o'tiradi. Sabab auditoriya yetishmagan. Auditoriya yetishmagan. Buni o'sha paytda ham shuni bo'lish kerakligi, o'quv reja bo'yicha bo'lish kerakligi ma'lum bo'lgan. Lekin auditoriya yetishmaganligi sababli bo'lib o'tilmagan. Katta zal bo'lardi o'sha eski korpus deymiz, o'sha yerda 176 ta. Agar uni davomatda olaman desiz, bir para yetmaydi. Davomatda olaman. Lekin men yosh bo'lganman, ko'zim bilan sanab qo'yganman 176 tani. Ham ma'ruzani o'tganman, ham o'sha 176 tani ko'zim bilan sanab qo'yganman, starsilarga aytganman, yetishmaydiganini davomatini beringlar. Bu yerda 176 ta talaba o'tiribdi. Deganimdan keyin ular hayron qolib, qaysidir ma'noda qoyilam qolgan bo'lishi mumkin. Qolganlarni davomatini o'rgan. Bu hayajonsiz dars, hayajonsiz ish bo'lmaydi. Misol uchun-da, hozir ham o'sha talabalarga oldiga kirishdan oldin shu yursak ham, tursak ham o'sha ongimizda, shuurimizda dars bo'ladi. Shu ertangi ma'ruzani qanday muvaffaqiyatli o'tsa. Har bitta ma'ruza, har bitta dars bu asar. Bitta darsingiz juda muvaffaqiyatli chiqishi mumkin, bitta darsingiz o'n qadar chiqmasligi mumkin. Bu albatta sizning ruhiy holatingizga, jismoniy holatingizga, tayyorgarligingizga va hokazo ana shu juda ko'p faktorlarga bog'liq narsa bu. Bu darsda hamma ham kirib o'tib ketavermaydi. Allohdan bir narsa bo'lmasa, u o'qituvchini quroli u gap, so'z birinchi navbatda. O'sha rus tilida bir tushuncha bor, emotsionalnoye vazdeystviye uchitelya. O'qituvchini emotsional o'quvchiga ta'siri. Buni hech narsa bilan almashtirib bo'lmaydi. Agar boshlang'ich sinfda o'qituvchingiz duduq bo'lsa, butun sinf duduq bo'lib qolishi mumkin. Bu xudo ko'rsatmasin, ko'zini pirpirada degan bo'lsa, butun o'quvchi ko'zini pirpiratib qolishi mumkin. Chunki boshlang'ich sinfda o'quvchi o'qituvchidan boshqa hech kim tanimaydi. Sizlardan boshlaringdan o'tgandim, xuddi ana shunday. O'sha chiroyli yozishingiz, o'sha hayotdagi muvaffaqiyatingiz o'sha voyaga o'qituvchiga bog'liq bo'ladi. Shuning uchun hozirgi davrda ham o'qituvchini shaxsini hech narsa bilan almashtirib bo'lmaydi. Shu asnoda bizni davrimizdagi yoshlar bilan hozirgi yoshlarni qiyoslab ketsak ham bo'ladi. Bizda qandaydir o'qishga intilish kuchli bo'lgan. Bizda sinfda qiz bolalardan o'g'il bolalar kuchli o'qirdi. Hozir endi chappas. Qizlar asosan, qizlar. Albatta, endi maktab ta'limida erkak o'qituvchini o'rni degan tushuncha bor berdi, albatta bo'lishi kerak. Ta'lim tarbiyada birdek ketish kerak. Ayol o'qituvchidan erkak o'qituvchilar buni o'rni o'sha agar erkak o'qituvchi yetishmasa ham bolani tarbiyasida o'sha erkakni tarbiyasini o'rni sezilib qoladi. O'qituvchini eng birinchi quroli bu til. Tili rus tili bo'lsin, o'zbek tili bo'lsin, ingliz tili bo'lsin, tili mukammal bo'lishi kerak birinchi navbatda. Til mukammal bo'lishi uchun o'qituvchi o'qimishli bo'lishi kerak. O'qimishli bo'lish degan tushuncha bu juda ham chuqur tushuncha. Chuqur tushuncha o'sha qachonki uni o'qigan kitoblaridan anglab,
Şuna hayat bilen uygunlaştırıp, onu borsaya gidip, şunu da bir iş çıkardı okutucudan. Bir Mart'ta şimdi kızı bakıyor bugün, auditoriye kırıp geldim. Şu, sırtkı bulum diye hoş geldim ama şavukluyum, sürağım. Öyle ama kırıp giden sezmeliyim. Kendim oturup, şu, dersi boşla gelmeden gelip, hem nasıl uzlarını yığıştırıp, şu da böyle oturup, ondan sonra ahırda dersi oturup kendine rahmet edip, çıkarıp varışken, şuralarda. Albatta, her halkımızda usta şagird ananası var. Sizin ham hozirgi kunda şagirdleriniz var ve siz o'z davrida kimningdir şagirdi bo'lgansiz. Ustozlaringiz haqida nima deya olasiz? Ustozlar haqida bula aytadigan bo'lsak, o'sha o'zbek tili, o'zbek adabiyotiga qiziqtirgan o'qituvchi hozir ham kishi hayot, umrlari uzoq bo'lsin. Hayit Mirzaka, Hayit uch bo'ladi. Hozir endi o'sha qarilgashni so'rayapti kishi. O'sha kishi meni ko'p marta o'sha o'zbek tilidan tuman viloyat olimpiadalariga olib borgan kishi. Shunga lozim topishgan bo'lsa kerak. Keyin o'sha rus tilidan maktab davrida o'sha Olga Yakovlevna Kanavalova o'sha rodimizda qolgan, u kishi ham hozir hayot. Allohga shukr, Jizzaxda yashaydi kishi. Şu yani bizge omadlı bulganım. Şu bize yukarı sınıfka, beşinci sınıfka başlangıçtan beşinci sınıfka ütkarımızda bir grup yaş okutuşuyla gelişti bizge. Ondan ziyot. Tarihten şu sanobar malum değil mi? Sanobar hep geldi. Şu Uzbek tiliden Mirza Hayitov geldiler. Bu matematikadan iş kulakka, toş kulup geldiler. Rus tilidan shu Olga Yakovlevna keldilar. Va hokazo fizikada Farhod aka hamrayibdi. Ishlab qo'ygan bu kishi keldi. Mana farzandlari shu yerda ishlaydi, oliy ta'limda hozir. Nu va hokazo. O'sha davrga ham, o'sha muhitga ham bog'liq o'quvchi qanday chiqishi. O'shanda faqat bizning sinfimizdan 7 ta medal deylardi, medalist. 7 ta medalist bittasidan chiqishi bu endi. Hamma vaqt ham shov-shuvga sabab bo'ladi, lekin o'sha haqiqiy bilim saviyasi bilan chiqqan o'sha o'quvchilar. Hammasi o'sha xalq xo'jaligida o'zini o'rnini topdi. Ana endi oliy ta'limdagi ustozlar bo'ladigan bo'lsak, o'sha Rossiyada Ushakova Lyudmila Yosifovna degan o'qituvchimiz bo'lardi, o'sha amaliy kurs o'tardi. Dotsent fan nomzodi edi. Juda ham qattiq bo'ldi. O'sha kishini ko'proq men ta'limini olganman. Keyin tabiiyki oliy ta'limda ishlagandan keyin ilmiy ish bilan shug'ullanishni maqsadim dedim. Shu maqsadimga men 85-yil erishganman va Moskvaga o'sha paytdagi SSR deyilardi, Fanlar Akademiyasini tilshunoslik instituti. O'shani turkologiya, mongolistika laboratoriyasi bor edi. Shu laboratoriyaga stajirovkaga jo'natilganman. Sapidokka institutdan o'sha ilmiy safar deyilardi. O'sha 2 yillik ilmiy stajirovkaga men jo'natilganman. Uni natijasi ki aspirantura. Aspirantura maqsadli deyilardi. Maqsadli deyilgan bilan u yerda albatta konkurs bo'lgan. O'sha 5 ta respublikadan tushdikda 2 tamiz aspiranturaga o'tganmiz. O'sha Alek Mudrak hali ham eslayman, hozir u o'sha do'stimiz Alek Mudrak o'sha tilshunoslik, hozir Rossiya Federatsiyasining tilshunoslik ilmiy tadqiqot instituti yetakchi ilmiy xodimi ishlayapti. O'sha keyin men o'sha laboratoriyaga aspirant bo'lib kirdim, 2 yillik stajirovkada o'sha ilmiy ishimni 30%dan ziyoda bajarib qo'ygan edim. Va qisqasi 2 yil davomida mehnat qilib shunga erishdimki, men aspiranturaga suhbat bilan o'tganman. Imtihon topshirmaganman. Va xuddi mana shunday ikkita akademik suhbatida bo'ldim. Etqim Rahimovich tenish bo'ldi. Keyin Galina Fyodorovna Blagova kishi bo'ldi. Shularda suhbatidan o'tib, keyin aspirantlik darajasiga erishganman 88-yil yanvarda. Endi ustozlarni, o'sha aspiranturadagi ustozlarni aytadigan bo'lsak, o'zim mana ilmiy rahbarim Musayev Kingibay Musayevich, u kishi Moskvada yashardi, qozoq millatiga mansub edi. O'sha yerda yetakchi ilmiy xodim,
hamda Qozog'iston Fanlar Akademiyasining akademigi deb o'sha payti shu muhit. Endi bizni o'sha nimamizda laboratoriyaning o'zida taniqli turkologlardan o'sha Baskakov, Nikolay Aleksandrovich shunday qavat muhabbat birga ishlaganmiz 4 o'sha 5 yil davomida. Kingizbek Musayevich, Musayev, Tenishbek Rahimovich. Endi qo'shni laboratoriyada o'sha mashhur tilshunoslik nazariyasining otalaridan Serebrennik Boris Aleksandrovich bor edi. O'sha Blago va Galina Fyodorovna. Endi men u yerda kimlarning ma'ruzasini eshitganman? U yerda o'sha Boris Aleksandrovich Serebrennik ma'ruzasini eshitganman. Kubrikova Yelena Sergeyevnaning ma'ruzasini eshitganman. U kishi mashhur o'sha kognitiv lingvistika bo'yicha mashhur edi. Shaxnarovich o'sha psixolingvistika bo'yicha mashhur olam. O'sha Blagovani seminarida qatnashganman. O'sha Itqim Rahimovichni seminarida qatnashganman. Baskakov bilan har kuni birga-birga muloqot qilardik. Shuni nimalarni bizda o'sha ilmiy seminar bor edi. O'sha ilmiy seminarda men hatto faol qatnashardim. Vatandan uzoqda o'qiganim uchunmi men mavzuni tanlagandim. Buni hech kim menga bermagan mavzuni. O'sha ilmiy rahbarimiz shunday bir ajoyib inson ediki, Abduvahob o'zing qani mavzularni tanlab kel. O'zingga nima yaqin bo'lsa, shundan ishlaymiz deganlar. Menga shu 15 kun muhlat berdilar-da, men 15 kunda 7ta mavzu tanlab kelganman. Shundan ha o'chir dedilar. O'shandan 4tasini o'chirib 3ta qoldi. Endi yana o'chir dedilar, 2tasini o'chirib 1ta qoldi-da, shu Jizzax viloyati toponimlarini men tanlaganman, joy nomlarini, Jizzax viloyatining joy nomlarini va shuni tasnifini berganman. O'sha viloyat bo'yicha birinchi bo'lib men shu o'zbek o'sha Jizzax viloyati toponimlarini birinchi o'zim bir o'zim yurib o'sha 2 yil davomida yiqqanman. Kelib, bu yoqdan kelardim bu yoqqa. 2 oy, 3 oy shu materialni yig'ib, keyin borib bu yoqda o'sha tasnifini yozib, maqolalar chiqarardim, yana qaytib kelib yana yig'ardim. Shunga qisqasi mana 2 yil o'sha kalendar 2 yil vaqtim ketgan. Demak, siz ustozlaringizning ko'nikmalari, ustozlaringizning sizga bergan o'g'itlari orqali mana shu darajagacha yetib keldingiz va hayotda o'z o'rningizni topgan pedagog sifatida tillarga tushdingiz albatta. Va mana shu yergacha yetib kelishingizda albatta siz ham o'zingizning shogirdlaringizni tayyorlagan bo'lsangiz kerak albatta. Endi shogirdlar to'g'risida gapiradigan bo'lsa, minglab shogirdlar. Men Jizzax o'sha pedagog universitetidan tashqari ko'p yillar malaka oshirish institutida ham faoliyat ko'rsatdim. U yerda o'sha viloyat o'qituvchi rus tili o'qituvchilariga dars berardim. Endi aksariyat o'zimizni shogirdlarimiz viloyat bo'yicha qaysi maktabga, qaysi tumanga, qaysi qishloqqa bormaylik, albatta shogirdlarimiz chiqadi. Rus tili va o'qitish metodikasi kafedrasida 99% mana shu Jizzax pedagogika institutini bitirgan shogirdlar ishlayapti. Yomon ishlamayapti. Yomon ishlamayapti. Agar kimdidir ishi yurishmasa, kimdidir savodsiz bo'lsa, uning uchun oliy ta'limda yoki maktabda yoki bog'chani ayblash kerak emas. Aytdi inson, boya men yuqorida aytdim, inson o'ziga o'zi rahbar. Birinchi navbatda bu o'qituvchi bo'lsin, ota-ona bo'lsin, boshqa bo'lsin, endi o'zbekchasiga aytganda hay barakallachi. Boshqaramiz, yaxshi yo'lga yur deymiz, o'qi deymiz, topshiriqni beramiz, qabul qilib olamiz, urushamiz. Va hokazo yoki maqtaymiz yaxshi bo'lsa, lekin asosiy faktor, asosiy tushuncha insonni o'zi. Inson o'zidan savol berish kerak, o'zida ayb qidirish kerak. To'g'rimi? Ana endi o'sha tanlangan deyiladi. O'sha tanlangan shogirdlarimiz shu yerda buni sanab hozir boshlasa mana Anjela Axatovna deymiz. Gulruxxon Zafarovna deymiz. Ilvina Abdulhakimovna. Bularni endi eng katta shogirdimiz mana Feruza Sunnatovna. Xo'sh. Alina Marratovna bor mana bu yerda. Selimovna qizimiz bor. Mamirov Akbar mana Ravil bor. Mana ishlayapti. Zamira Saparova. Va hokazo bularni sanab-sanoviga yetib bo'lmaydi-da. Ana endi mana hozirgi fakultetimizda mana bosh bo'lib turibdi, rahbar bo'lib ishlayapti. Biz juda ham ko'p ta'kidlayman. Yoshlarimiz mana Ildar Renatovich, Hasanov Ildar
kuzumuzdu. Bana şu güzel bir dökün üstünü, partaki otoğuzu okutkenimiz bana yakında pişti, yoklap kildi. Şöyle mürakkep mavzudan, şu Rus tülü morfologiyasından, sonra yok ki Rus tülü slav abrazavaniyasından. Şıkkıp, anne günlerden şirmiyet tıvadiyemiz, şöyle yakışık tanışmız, bu arada kedimiz bana şunu, kuşu kuşunu, şu yitekçi. Oğlum, Uzbekistan'da şu Rus tülü sahasından, şu kuşunu kuledi. Tahsil olup, kerebisi işte acırılmadan oldu, vücudu mürekkep bu. Şu PhD derecesi erişti. Dike mağulları burada oladıken bu ise İrina Mavlon'la şarip var. Şurada acayip kodum, acayip rahbar, talebeler yakış kuruşadı hemenlere. İrina Mavlon'la şakırtımız. Böyle oldun gerok şakırtlarımız. Hoş. Namaz Mama Saliyevich bana hazır. Şimdi biz de uzun şakırtlarımız 50 yaştan aşıp kaldı. Jizzax Davlat Pedagogika Institutiga kelganingizdan to mana shu davrgacha bo'lgan oraliqda qanday o'zgarishlar bo'ldi? Shular haqida nima deya olasiz? Endi bu juda katta jarayon bu. Juda katta jarayon. Osha ta'lim sohasi ham mana shu davlatni, xalqni, tarixi, uni kerak bo'lsa etnografiyasi, madaniyati bilan rivojlanishimni bog'liq chambarchas. O'sha mana kecha ham uch avlod uchrashuvida ustozimiz Abdurashdak aytib o'tdiki, 27 ta pedagog 450 ga yaqin talaba bilan ish boshlaganmiz. Ana endi hafta bitta maqol borki, tuya qancha bo'lsa, jag'ali ham shuncha deydi. O'sha paytda o'sha ro'zg'or kichkina bo'lganda, o'shanga yarasha texnik asnashini deymiz, texnik ta'minot ham shunga yarasha bo'lgan. Xo'sh u kishi aytyaptiki, bironta fan doktori yo'q edi. Bironta fan doktori emas. U yerda fan nomzodini o'zi 3ta yoki 5ta yoki nari 10ta bo'lmagan lekin. 10ta bo'lmagan fan nomzodi yoki dotsent. Ana endi hozir o'qituvchilarni potensial ilmiy potensialda oladigan bo'lsak, kecha 270ta deyishdi, yo, menimcha 300dan ziyod. Ana endi professorlarimiz ham bu kam bu hali ham. Professorlarimiz 25ta deyishdi. Shunga qarab endi lekin talabalarni soni ham tahlil qilsa 20 mingdan ziyod. Eng qizig'i hali ham malakali o'qituvchilar yetishmaydi. Hali ham malakali, biz demak hali ham urinishimiz kerak, hali ham o'sha PhD nima qilib, u tanqidiy qarash oson. Mana bu PhD qila olarmidi, buni bilimim bunaqa, yo'q, unday qilish kerak emas, o'sha yaxshi tomonini ko'rib o'shalar borsin, PhD himoya qilsin. Xolos, mana o'zimizda maktab bor. O'zimizda maktab bor. Mana oladigan bo'lsak, o'sha kafedra mudirimiz professor mana Nurmanov Abnazar Tashbayevich bor. Mana ustozimiz deymiz, Pirnazar Umrbayevich bor. Xo'sh, Abdukarim Sulaymonovich. Mana mani o'zim bor. Endi adabiyotchilarda oladigan bo'lsak, Alek Aleksiyevich bor. Xo'sh, Dilorim Jo'rayevna bor. Zulfiya Jo'rayevna professor, filologiya fanlari doktori. Xo'sh. Zamira Jalmatova, mana kafedra mudiri, dotsent. Mana marhamat. Biz mavzuni beramiz, intilsin. PhD himoya qilsin, himoyaga chiqsin. Marhamat, hamma sharoit bor. 20 mingdan osmoncha deganimiz hozir mana shu bino, hozirgi bino shu binoni proyektigacha men ko'rganman. Shuni masalan, qatnashganmiz qurilishida, bosh o'qituvchi sifatida. Bu bino o'zi 3,5 mingta talabaga mo'ljallangan. 2 ming o'qisa 7 mingta o'qiydi-da, hozir endi 20 mingta. O'sha prezidentimizga rahmat, mana hozir endi bizni balansimizga, ust balansiga aytaylik, o'sha Sulahlida korpus ajratilgan tarix fakulteti. Bu yerda juda chiroyli bino, chiroyli o'sha binoda o'sha talabalar o'qiyapti. Xo'sh, Bo'stonda mana o'sha Zardobda tumanda sirtqi bo'limimiz joylashgan. Aytaylik, o'sha Kuyovashi degan hududimizda matematika fakultetimiz va hokazo. Mana eski korpusda ta fakultetimiz faoliyat yuritayapti va hokazo. Mana bu ham hammasi o'sha moddiy texnik yangi binoga mana tamal tosh qo'yildi. Mana endi bunga 1 yil sal oshdi. O'sha hurmatli rektorimiz bilan borib, o'sha oqsoqollar hamma o'sha borib o'sha yerda tamal toshi
koyulgen ve binoya uşa 2000 tamı kanca talebege mülcellengen. Talebe binola bitse yaşı buladı. Talebeler yaşa şerayeti hazır. Elbette modi teknik baza künden künge rövajlanıp var yaptı. Hemme şerayetimiz var. Fakat yine okuş gerek, intiliş gerek. Yıllar açık. Çıxalasa bana çit yılda. Jizzax Davlat Pedagogika Universitetining kelajagini qanday ko'rasiz va talaba yoshlarimizga o'zingizning tavsiyangiz? Hozirgi rahbariyat jamoaga nima berdi? Men ilgari ham bir suhbatda ta'kidlagan edim, maqsad berdi. O'sha talabni qattiq olinyapti-da, o'sha har bitta shaxs, har bitta o'qituvchi o'zi ustida ishlashga yo'naltirildi. Unga maqsad berilyapti. Og'ayni, sen bana bu işte, bana bunu yapayım, sen bana bu maksatki erişesen deyip o şey olduğu gibi anı her bitti şahsiye kereyi bu şey maksat koyuldu. O şey Katar, o şey datsintlik lavazımıya utkızılışı, o şey Katar, o şey PhD yoklap gelişi bana şu maksat berilgenle derek bir anı. Maksat anı. Fakat yine o şeyin erişi şu, o şey bayağı etkimizde casavrat, sayı hareket gerek, kuvayı hafıza gerek ve işte kılıp o şey maksatki. İndi kelajak uchun takliflar bo'ladigan bo'lsa, har bitta olim ta'lim muassasasi qoshida ilmiy tekshirish muassasasi ham bo'lishi kerak. Bu qay ko'rinishda bo'ladi? Bu o'sha ilmiy markazlar, ilmiy laboratoriyalar ko'rinishida. Mana bu ham juda katta talchoq deymiz, juda katta rivojlanishga kuch beradi. Kerak bo'lsa kafedra qoshida mana bor, albatta ilmiy kurjoklar bor, ilmiy to'garaklar, ilmiy seminarlar bor, ilmiy metodik seminarlar bu yetarli emas. İlmiy markazlar ochish kerak, har bitta kafedra qoshida kerak biz. O'sha yo'nalish bo'yicha. Misol uchun hozir Jizzax vohasini oladigan bo'lsak, shuni Jizzax vohasini joy nomlarini o'rganmoqchi bo'lsak biz, buning uchun bitta ilmiy markaz ishlasi juda yaxshi bo'ladi. O'sha kafedra qoshida. Bu o'sha hamkorlikda bo'lish mumkin, o'sha rus tili va adabiyoti rus tili va o'qitish metodikasi kafedrasi bilan aytaylik o'zbek tili kafedrasi hamkorligida bitta ilmiy markaz ochsa bo'ladi. O'sha buni endi o'sha byudjet hisobidan bo'lish kerak. Ha, hozir rashot ham ketadi. Lekin o'sha byudjetni organizatsiya degan tushuncha bor. O'sha byudjetni qoshida bo'lsa juda ham yaxshi bo'ladi. Ana bu. Ana endi talabalarimizga o'sha nima deymiz? O'qish va yana o'qish, faqat o'qish kerak. O'qish uchun o'zida shijoat o'sha boshqa ommaviy madaniyatga berilmasdan. Undan tashqari o'qish bilan o'sha ma'naviyat chambarchas bog'liq bo'lishi kerak. Ba'zi bir talabalarimiz o'sha o'zini auditoriyada qanday tutishni o'rganmagan hali. Bu juda achinarli holat. Hozirgi yoshlar buni qandaydir o'zlaricha bir o'zini ko'rsatishdek bo'lib tuyulishi mumkin, lekin bu albatta og'ir oqibatlarga olib keladi. O'sha tartib, intizom, o'sha berilgan topshiriqlarni juda yaxshilab bajarib kelsa ham, ana shuni o'zi juda ko'p narsa beradi. Ajoyib va maroqli suhbat uchun tashakkur ustoz. Bilim berishdan va yoshlarimizga hayotda o'z o'rnini topishda yordam berishdan hech qachon charchamang. Kelgusi ishlaringizga ham omadlar tilab qolamiz. Rahmat sizlarga, umrlaringiz ziyoda bo'lsin, rizqlaringiz ziyoda bo'lsin. Sizlar ham mana shu ilmni chashmasidan, simirishdan hech qachon charchamanglar. Omad sizlarga.